Assalomu alaykum motoblog ishqibozlari. Mana motobloglarimiz uchun aravalarimiz tayyor. Hozir sinov jarayoni ketyapti. Mana motoblogga ulanish joyi, dishlari bemalol aynalarni yoqilib yasalgan. I ikkili listdan yasalgan, hamma yo'g'i temirdan baquvvat qilib yasalgan. Hozir bular sinov jarayonida ketyapti. Ko'ramiz qancha yuk bilan qiynalmasdan ishlashini tekshirib ko'ramiz hozir. Ko'ryapsizlar, mana metpistok bilan shag'al yuklanyapti. Chiy yuklash va tezroq tursin. Hozir mana qancha yukni tortishi mana 7 ot kuchli motoblogimizga moslangan aravamiz. Qancha yuk ko'tarishini hozir ko'ramiz. Mana ko'rib turibsizlar, to'ldirib chag'al yuklandi. Bilasizlar o'zlaringiz chag'al qanchalik og'ir yuk bosishini, mana motoblogimiz. Yuraveling. Yomg'ir yoqqaniga sal buksav etib beryapti. Bemalol mana motoblogimiz tortib harakatlanyapti. Ko'rishingiz mumkin, motoblogga umuman og'irligi tushmayapti, aravani ham yuk ko'tarishi behijolat qiynalmasdan ko'taryapti. Kimga shunaqa turdagi aravalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar ekrandagi raqamlarga.